Assalomu alaykum Toshkent YouTube kanali obunachilari. Mana bugun 2025-yil 12-mart kuni haftaning chorshanba kuni Toshkent viloyati Xibri tumani Qur'on joylashgan Sho'ro Molbozorga yetib keldik. Hozir bu qalani, qo'chqorlarni hammasini chiqarganmiz, qo'ylarni. Ana endi navbat sigirlarga yetib keldi. Hurmatli obunachilar, agar reklama xizmatlari kerak bo'lsa, inshaalloh sifatli qilib chiqartirib beramiz. O'tirish kodi bilan 026 02 23 95 083 13 raqamlarga yetkazmoqchilar bemalol bolani sizlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, ha kimlar ya bu? Assalomu alaykum. Sigirlar. Nech pullanaya? Salam. Tamam. Aka, sigirlar sizlarmi? Son, nech bilan so'rasa kimlarga? 18 million so'm ko'rsatgan 22. Necha litr sutga aka bu? Necha litr sutga? Ularni ham bilmaymiz, hurmatli obunachilar. Narxlar faqatgina o'z narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Inshaalloh bundan keyingisini sifatli qilib chiqartirishga harakat qilamiz. Egalar ko'pincha hozir men qo'ygan bozorlardan olib chiqaligim uchun egalar kesib qo'ygan. Kimdan yo aka bu? Assalomu alaykum. Sizlarmi? Nech pul so'rasiz aka? 26,5 dan. Bittasini o'zi million qo'yalari ham bor. Mana bular 20 million so'mdan o'tdi, hurmatli obunachilar. Bular nechta sutga aka bular? Ha, bular so'yishga ham, hurmatli obunachilar. To'g'ri tortdilarmi? To'g'ri tortmandinglar. Maslaqa so'yishga ketadigan sigirlar bo'lsa o'rasizlar yoki mana bularning o'zligi ham agar so'yishga bo'ladigan sigirlar bo'lsa bemalol nomer aytaring yoki 77lik 707 4677 hurmatli obunachilar uyliga kelib bemalol olib turasiz. O'sha bu kiloshiga olasizlarmi, turishigami? Turishiga gaplashishar ekan, hurmatli obunachilar. Aka, sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Toshkent aka bu. Toshkent kanali. Toshkent kanali. Hurmatli obunachilar, bundan ko'p hozir mas'ullar anaqada egalari yo'q. Ko'pini kitar. Ma'mula kimdan? Assalomu alaykum. Bilmaysizlarmi? Sizlar emasmi aka ma'mula? Bular hurmatli obunachilar boya narxini eshitganda buni naryosh sigirlarga qo'shib 18 million 500 ming so'mdan so'rashyapti. Bular mana ona boladan tashqari 18 million 500 ming so'mdan. Bular 90 ta sutga-da bular. Prosta egalar hozir ketib qolishdi, boya so'ng qotganim hisobiga. Bular hammasini olishgan. Bular sizlar emasmi aka? Anili. Qaysi biri baraka bor aka sizlarga? Nech pul tushdi? 44 million. 44 million. Necha litr sutga? Bolasi ham bergan. Ha, bular bolasi. Naqd bergan. Men bola voy, bolasi ham bor ekan. Barakasi bor. Hurmatli obunachilar, orasida qattiq hisobga hozir naqd bermoqda. Buni nomerlarni qo'yish shart emas. Shuning. Bular kimdan yo'q bular? Siz emas. Ha? Mana. Aka so'raling, ma'mi, sizlar emasmi? Ancha barakasiz. Qaysi birinlar barakasiz? Ha, bu mana ma'mi. Hurmatli obunachilar, ma'mi 29,5 million so'm bo'ldi bolasi. 7 litr sutga deyapti, lekin bir 10 tona oshib berishi kerak-ku. Hurmatli obunachilar, buni ko'rishni davom ettiramiz, ma'muna lekin 25 million so'm so'rashadi. Ana xaton kamchiliklar bor ekan, so'rab qolamiz. Ham sigir kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizlardan. Aysan, buni olmay qo'yib, bu arsholarga ketadigan ukam. Ha, yo'q. Bo'ldi aka. Ha, bo'ldi. Bular narxini o'ylaysizlar? 38 million maşallah. 48 milyon, 45 milyon. O ana, kaklas topdi. Negalar? Ana hurmatli obunachilar, sal yer tushib qoldi, so'raling.
Yaxshi so'y. Bu 45 million so'm so'rash ekan. Hurmatli obunachilar, bular bola soni uchun buqacha bo'lsa kerak. Mana 48 million. 48 million so'm. Mana 45 million. Okey, yana bormi sizlarda? Yana yo'q. Nima qilamiz? Nomer qo'yamiz, shart emasmi? Inshaalloh sotilib ketadi, hurmatli obunachilar bular. Hammasi. Hozir keyingi videolarga o'tishga davom ettiramiz. Bular nech bilan bo'pti, siloliga? Olmaymisan? Bular hammasi qismi bular. Ona bola mana bunisi o'yinmish. Ben ko'rasam 45 millionlik bor. Kimdan yoki siloliga bular? Silana emasmi? Bilmadim, fermaga ketadilar bular. Egalari yo'q buni. Bu Aryo Maqlamni sizlar bu. Sizlardan emasmi yoki siloliga? Sizlardan emasmi? Buni hech qanday egalari yo'q, hurmatli sizlar. Menimcha buni boy eshitayotganimda hamni 38 million so'm qilishadi. 38 million so'm. Ana 42 million so'm. Hurmatli obunachilar, masalan, videolarni ko'rishda davom ettirib ketamiz. Bundan bilgan ekan. Necha litr sutga bordi. Egalar hozir 4-chi video 3 kungacha kesib qolishibdi mana. Keyingi videolarga ko'rishda davom ettiramiz. Qo'ling. Toshkent so'ka bu. Anaqa arzon sigirlar tushgan ekan. Aka, nech bilan yaxshi oling bular? Yo'q, bilmadi egan. Men egalari yo'q deyishyapti. Maqlamashmang. Nech pul bo'pti aka bu? Hech kim bilmaydi bu. Sizda kim aka? Bular ancha ikkinchi seriya bo'lib chiqadi bular. Birinchi seriyasi iPhone'da tunni bo'lib chiqadi. O'shanda voqli olingan bular. Nech pul bo'pti asal olingan? Nech bilan ya? 35 million. Necha litr sutga? Ha, qisir ekan. Faqat qisir chiqadi. Nech bilan yoki bu silolagan? O'zini nech pul so'rasiz? Silolagan. O'zini nech pul? 40 million so'm so'rasiz. Bolasi bu qachon buni? Bunasini yo'q. Hurmatli Rochkana necha litr sutga yoki bu? Hozir og'izda 25 ta beradi, 30 taga yaqin sut berasiz. Bunisiga 30 ta bemalol beradi. Yeb ichish hammasi yaxshi. U yana bormi uyda sizda? Rahlan, nomer qo'yamiz, sotilib ketadimi? Nomer qo'yamiz, sotilib ketadimi? Inshaalloh sotilib ketadi, hurmatli obunachilar bular. Mana ko'rasizlar, bular qon. Kimdan yo'q, siloling bular? Egalari yo'qmi buni? Bu nech pul bo'pti aka bu siloliga? Bular qilmaymi? Nima bular? Vallahi, hurmatli obunachilar, bular kerak emas inshaalloh. Bular chukka yetdimi nima? Hammasi fermaga ketadi. Boshqa nima? Nech puldan aka siloling? 50 million. 50 million? Bolasi ham bormi o'simi? Ona bolami o'simi? A bunisi necha oylik bo'g'oz? 7. Nega ko'rib? A bunisi tug'gani? Bolasi qanaqa? Bu qachon? Bolasini ham olib qo'ylik, tamam, bolasini olsam nega? Yaqindan tug'ilganini mana rasm ko'p qiladi. Lekin mana uni soppa ekan. Buni nech pul so'rasiz? Anuni nech pul so'rasiz? 50 million 60 million so'rayman. 50 millionga 60 million so'm so'rashdi. Nech pul bo'pti aka bu so'raliga? Buni narxini bilmayman. Aka sizmi? Hech kim narxi. Egalari yo'q. Aka yana bormi sizda? Fermadi. Va har xillari bor, hurmatli obunachilar biladi. Odamlar ham bor. Men o'tib ko'rsatib qo'ying. Bo'ladi. Hurmatli stokada turamiz-da, oxirida ma'lumotlar olamiz. Hurmatli obunachilar, bizga suplisi arzonga kiradiganlar uchun mana shunaqalari bor. Bolasi qancha desa? Bolasi buqa ekan, hurmatli obunachilar. Birinchi qorin. Birinchi qoringa o'smoqni. Necha litr sutga? 8. 8. Bitta oilani bemalol o'ynab kulib yetadi. Nech pul so'rasiz? 26 kam. 26 million so'm kam bor. Fermada yana bormi? 97. 97lik 764.
36 ferma xat dedi. Kelesdi. Maqomlasizlar lekin men bolasi ham zo'r ekan. Har xillarni bor. Faqat sigirlarmi, buqalar ham bor. Faqat sigir. Aralash, hurmatli obunachilar. Videoni ko'rsatishni davom ettiramiz. Hamla sizlar ham so'zlar oling. Tak, hurmatli obunachilar. Hozir daryo qatorga o'tib olaylik, shu bilan 15 minutcha bo'lsa, strassi o'tamiz videolar. Hurmatli obunachilar, mana buning o'zi 45 million so'm so'rashayotgan ekan. Bolasi yurganning o'zi 15 litr toza sut berayotgan ekan. Hurmatli obunachilar, bolasidan tashqari. Buni 35 million a? Bo'g'oz ekan, to'li bo'g'oz. Hurmatli obunachilar. Bu bolasi buqami, xulochinmi yoki buni? Qiloling. Xulochin bolasi. Bolasini ham ko'rsangiz, tamam. Yostiq tashamanglar nega? Mana. Raslamas bolasi. Bu narxini bilmaysizmi? Egasi ham yo'q. Buni egasi bormi yo'qmi? Olmay qo'ygan. Kerak emas. Abu sotilgini. Barakasi ko'p. Obunachilar. Tak. Hurmatli obunachilar, men sigirimizni 15 litr sut kelgan. Bolasi 16 ekan. 48 million so'm so'rashgan, prosta nomerlarni berib qolishgan. Hurmatli obunachilar, videoni ko'rishni davom ettiramiz. Aslan egalari narxlarini ham bilib. Aka, nech pullarni yo'q so'raling buni. Nech pullarni yana nima so'raling? 35 million kami bor. Mana bu bolasi. Nechtasi sutdan? Ha, bolasi ayol. Bolasi 15 ta. 15 ta. Bu nechinchi qoringa bular? Ikkinchisiga mana 4-chi qorin. 4ga 2-chi qorin. Ko'mansizlar. Keyin soppa-sog' anaqa. Bolalarni ham ko'rsatib o'tgan. Yana bormi? 2-chi qorin erkak bolasi. Ha, mana ham bor. Bu 2-chi qorin ekan. Bu erkak. Obunachilar. Qora yedirib beradi. Mana, Buroslam. Haqiqiy bolasi. Nech bilan so'raysiz, bilan? Nech bilan so'raysiz? Qaysi birini? Men Padriyat ketma-ket aytib ketaylik. 42, 35, 42, 40 million. Sizlarda yana bormi, amchi? Yana bormi uyda? Tegisero. Tegisero. Aka, masalan, sifatli mollar bor ekan. Nomeringizni aytib bering, aka. 412 ga beraylik. Mana shu nomerlarga telefon qilsanglar, hurmatli obunachilar, mana. Hech qanaqa tepmas ekan, glavniysi bor. Narxlari qancha? Nech pul bo'pti, aka? Saloning bu. Va bu anaqa ekan, qisir ekan bu. 55 million. 55 million. Qisirga bular. Hurmatli obunachilar. Ma'lumotdan bo'ldi. Ne egalari yo'q. Mana qizil kimdan? Saloling. Hurmatli obunachilar. Qanaqa xato kamchilik bo'lganmi so'rab qolgan holda videoni to'xtatishga qaror qilamiz, chunki juda ko'pini egalari yo'q. Ha, kimdan ya saloling? 35 million so'm so'rashayotgan ekan. Hurmatli obunachilar, necha litr sutga bu? Bizaniki emas. 25 ta deyishyapti. Ha, 25 ta sutga ekan, hurmatli obunachilar. Bu galsi nima bu? Bo'g'oz bo'lmaydi bular. Bo'g'oz emas. Mana. Chunki galsilar anaqa bo'lmaydi-da bular. Bularchi? Ya, narxini bilmaysizmi hatta? Buni hurmatli obunachilar 45 million so'mdan bo'ldi, pasti. Bilasizmi? Mana Padriyat. Bular sutkalar, hurmatli obunachilar. Mana shunaqalar polni naryo tomonni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga yaqinlashtirib ko'rsaman. Polni anaqa bu. Nima bo'ladi? Qisir mollar, so'ylishga ketganlar. Hammami 45 million bo'libdi-da, ma'muli. 45 dan bo'libdi, ma'muli. Ma'muli nech pul hozir?
52 mi? Shunali. Nech? Yo bu. Galshtini ham. Mana bu bahosida bo'ladimi? Galshtini bahosi bo'lmas ekan. Hurmatli obunachilar, videoni tugatishga qaror qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qanaqa xato kamchiliklar bor ekan bo'lsa, so'roq qiling. Ha. Nech pul bo'pti aka bu sizlarning? Aka nech pul bo'ldi bu sizlarning? 22 million. Nechta sutka aka bu? 15 ta sutka 22 million so'm. Hurmatli obunachilar, videoni tugatishga qaror qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qanaqa xato kamchiliklar bor ekan bo'lsa, me'mor so'roq qilamiz.